Issiq qum, plyaj, Antaliya, lekin chamadoningizga solishga kiyim yo'q. Sayohatlar uchun 2025-yilning eng oxirgi qaynoq yangiliklari. Birinchi двойка miz nastara rangda bo'lib, HB ich ko'rinmaydi, размер lari 36 dan 44 gacha. Buni aeroportga ketayotganingizda kiyasiz. Ikkinchi двойка miz HB oq rangni yaxshi ko'ruvchilar uchun. Buni dengiz oldiga borganingizda shlyapalarni kiyib olib fotosessiya qilasiz. Размер lari 36 dan 44 gacha. Спокойный shlyapa. Bu sizlarga qayerda eslatadi? Albatta, dengizni. Bu размер lari 38 dan 44 размер gacha. Oq HB, ichida astari bor. Umuman ichi ko'rinmaydi, xavotir olmanglar. Antaliyada dam olib bo'ldingiz, endi esa Bodrumga ketamiz. Bodrum uchun ajoyib sizlarga look tayyorlab qo'ydik. Bularning размер lari S, M, L, XL. Demak, turk размер da 38 dan 44 размер gacha to'g'ri keladi. Sayohatga mo'ljallangan qaysi look sizga yoqdi? 1, 2, 3, 4. Kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiring. Like bosish esingizdan chiqmasin. Sadiyaga obuna bo'ling.